Ucell sim kartani Rossiyada turib, o'tirgan joyingizda bepulga olishni ko'rsatib qo'yaman. Videoga bitta laykni bosib, musofir do'stlaringizga jo'natib, oxirigacha ko'ring. Qaranglar, jigarlar, Ucell sim karta olish uchun birinchi o'rinda Play Marketga kirib, Ucell deb yozasizlar, qadrdonlar. Yozganlaringda сразу mana Ucell ilova chiqadi. Mana buni скачать qilib olasizlar. Menda уже скачать qilingan, ko'ryapsizlar va xuddi shunday ochiladi. Sizlarda nomer bo'lmasa, значит, "Стать абонентом" degan joyiga bosasizlar. Abonent bo'lish degan joyiga bosasizlar. Bosganlaringdan keyin mana bu yerda mana "Активация sim karta" deydi, "Купить e sim karta" deydi. Mana shu e sim kartaga bosasizlar. Bosganlaringdan keyin davom etishga, "Начать" ga bosasizlar. Agar o'zbekcha yozilgan bo'lsa, davom etish. "Новый номер" degan joyiga bosasizlar. Bosganlaringdan keyin "Продолжить" ni bosasizlar. Bosib turib, xohlasalar mana бесплатный nomerlar ham bor yoki платный nomerlar ham bor. Любой bittasiga bosib, mana bu olishni bosasizlarda, davom etishga bosasizlar. Bosganlaringdan keyin mana bu yerda tariflar chiqadi. Siz o'zingizga xohlagan tanlaysiz. Men maslahat beraman, mana bunaqa eng arzonini tanlashlaringiz. Chunki internetda roamingda gigabayt ham отдельно sotib olasiz. O'sha gigabayt ishlashligi uchun eng arzonini tanlaysizlar. Va mana bu yerda mana ID kartalaringni данные larni kiritishni boshlaysizlar. Bu yerga yozasizlar, bu yerga дата рождения ni yozib turib, keyin Face ID, selfie video chiqadi, videoga tushasizlar. Face ID dan o'tganlaringdan keyin xuddi shunday "Продолжить" degan joyi chiqadi, shetga bosasizlar. Endi qaranglar, mana shu etapida o'sha olayotgan sim kartamizni pulini va tarifini pulini to'lashimiz kerak bo'ladi. Buning uchun "Оплатить" ga bosamiz. Bosganimizdan keyin xohlasangiz o'zbek kartalarini kiritsangiz ham bo'ladi yoki bo'lmasa mana "Другой" ga bosib turib, boshqa российский kartalardan foydalansangiz ham bo'ladi, СПб yo'lini tanlab. Bu juda ham oson, уже дальше tushunib olasizlar va mana xohlagan kartalaringni mana shu yerdan СПб yo'lini tanlaysizlarda, российский kartalarni любой ini tanlaysizlar, o'zizda borini va kartangizdan to'lab turib, QR kod beradi, o'sha QR kodni aktivatsiya qilib olasizlar eSIM kartaga bosib. Bo'ldi, shu bilan уже ishlaydi. Mana shu приложение ga ham o'sha nomeringiz orqali kirib olsangiz ham bo'laveradi. Ko'rib turibsizlar, nomer olish umuman qiyin emas. Profilni shapkasida Telegram kanalim turibdi. O'tib, qolgan videolarni ham ko'rsalaring, to'liq настройка sini iPhone'ga ham, Androidga ham qanday qilinishini barchasini ko'rsatib boryapman va qanday gigabaytlar sotib olishni ham уже Telegram kanalimda ko'rsatib qo'yganman. Profilni shapkasida ссылка. Musofir do'stlarga jo'natish esdan chiqmasin. Video ozgina cho'zildi. Buning uchun sizlardan uzr so'rayman. Зато foydali bo'ldi degan umiddaman. Foydali bo'lgan bo'lsa, bitta laykni bosib, kommentariyaga "Rahmat" deb yozib ketsangiz bo'ldi.